Dasturxon ko'rsatib o'ynatib kelmoqchiman. Do'stlar, bizni kuzating, dasturda davom eting. Xolam rosa xursand bugun. Somsalarni yedik. Ha, xola? Sochlarni bo'yadik, go'zal bo'lib. Xolam. Xolam mana yangi ko'ylaklarini kiyib ketyapti. Aylanib ketay, xola. Paxtabodga olib keldimda. Mashinamni tanidingiz xola? Mana biz Safiya brendda turibmiz. Xolamga mana yangi ko'ylak oldik. Paxtaboddamiz biz. Xola, kuzatuvchilarimizga bitta gap gapirib qo'ying. Rahmat, umringlar uzoq, rizqinglar ulug', martabanglar baland bo'lsin. Ishlaringlar yurishaversin, Allohu akbar. Mana Safiya brendga kelinglar. Xohlagan turdagi ko'ylaklarni olinglar. Narxlari juda arzon ekan. O, achchiq. Hammaga mendan salom.